O'zbekistondagi yirik optimchi Jasur aka kecha Rossiyadagi buqa narxi haqida, dokument haqida, mashina haqida, transport ya'ni logistika O'zbekistonga borgancha, bitta rastamoshka hammasi haqida ma'lumot beraman. Rossiyadagi blogerlarning videosini tashlab beraman dedi. O'zbekistonda ham shunaqa optimchilar chiqqaniga xursandman, to'g'risi. Ko'p odam yashiradi qancha xarajat qilib olib kelayotganini. Bitta hamma narsani bizni profilimizni kuzatayotganlar YouTube'da asnoviy men 3 yildan beri ijod qilaman. YouTube'da, Instagramda noyabr oyidan beri video qilaman. Ya'ni bir mashina molga $30,000 dan $35,000 rasxod bor deb aytganman ko'p videolarimda. Juda ham ko'p aytganman uni. Ya'ni bitta mol boshiga 45,000 rubldan 50,000 rublgacha rasxod bor deganman. To paronga minish, paron xarajatlari, yo'lda boqib ketish 45,000 rubldan 50,000 rublgacha. Xo'p, o'rtacha 48,000 rublni ko'paytirsangiz siz 60 boshga normal pul kelib chiqadi. Даже 3 milliondan ziyod pul kelib chiqadi. 3 millioningiz hozir 80 ga ko'paytirsangiz o'zi $35,000 atrofi bo'lib boradi. $35,000 atrofi. Demak, bir mashina molga molni o'zini tan narxidan tashqari $35,000 kerak ekan. U degani O'zbekistonga misol 300 kilogramli mol 21-22 million atrofiga tushsa, olib borayotgan optimchi 3 million pul qo'ymasa 1 milliarddan ziyod pul tikib u uchun qoplamaydi. Men o'zim ham 3 million qo'yardim, to'g'risi. Lekin o'sha obishniy odamlarga что meni mana bu molim menga tushgan, mana bu molim menga tushgan. Sizga to'g'ri kelsa oling, to'g'ri kelmasa men dalshi boqaman deb aytaman, to'g'risi. Lekin shunaqangi optimchilar ko'paysa men podдержка qilaman. Addushi rahmat. Bu videoni Jasur aka yuborib qo'yinglar Charva House Importga. Addushi brat, men hamma rasxodni xalqqa aytganman. Bemalol videolarimni поделиться qilavering siz odamlarga. Hech qachon bir noto'g'ri ma'lumot bergan bo'lamasman shu vaqtgacha. 3 yil ichida bitta ham noto'g'ri ma'lumot bermaganman. Dokument bo'lsa bor deganman, yo'q bo'lsa yo'q deganman. Вот, получается. Hammaga rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Agar parodniy mollar kerak bo'lsa, aloqaga chiqa olasizlar. O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'izistonga yetkazib berishda sizga yordamchi bo'lamiz. Rahmat.